Ukajonim. Nima, kayfiyatingiz yo'q? Холодильник ni ichiga kiryapsiz. Ukajonim, kecha ozgincha keliningiz bilan gap talashib qoluvdik, o'zimni sovutish uchun холодильник ka kirib oldimda. E, sizni холодильник ingiz ishlamasdi-ku. Mani o'sha miyam ishlamabdida, kirsam motori ham ishlamas ekan. Tushunganinglarda bugun холодильник larni ehtiyot qismlari haqida gaplashamiz. 180 litrdan 260 litrgacha bo'lgan barcha turdagi холодильник lar uchun 1114 Jack Stereo motorimiz R600 Freonda ishlaydi va hamda buni коробка sida mana bunday kondensatorlari, запчасть lar bilan birga bo'ladi. Xo'p, muzxonalar uchun 90 vattlik ventilyator motorlarimiz bor. Bundan tashqari bizda Dubay filtrlari juda ham sifatli, скидка narxlarda qo'yib yuborganmiz. Bizda to'rt xil turdagi muzxonalar: 50:30 muzxonamiz, 40:45, 100:40 va hamda 120:35 muzxonalarimiz ham bor. Instagram obunachilarimiz uchun keyingi videolarimizda Ramazon oyi uchun qo'yilgan sovg'alarimizni e'lon qilamiz. Sovg'alardan quruq qolmaslik uchun layk, obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmang.